Assalomu alaykum, mahrqullar kanalining aziz muxlislari. Kanalimizda xush ko'rdik. Sog' salomat bo'linglar, xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun yana avvalgi darslarimizda to'qigan kashalugimizni davom ettiramiz. Mana ostki qismlari, ikki qavatli naqshini to'qib oldik, besh qator. Har bir qatorimizda ikki qatordan to'qiladi. Ikki qatorda bitta naqsh chiqadi. 1, 2, 3, 4, 5, 5 qator naqshimizni to'qib oldik. Ya'ni 10 qatorda 5 qator mana bunday naqsh chiqdi. Endi bugungi qiladigan ishimiz mana bu joydan faqat nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Har bitta zanjirimizga har bitta nakitlik yarim ustunchalarimizni ustiga nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Aylantirib to'qib olamiz. Mana shu holatda mana bu kashlagimni ham aylantirib to'qib olganmiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 qatar nakitsiz ustunchalar bilan to'qib kelamiz. Mana bunday aylantirib to'qib kelib mana bu joyga kelganda yana o'rtasini to'qib olamiz. O'rtasini bu tomonga to'qib kelib, yana chap tomondan to'qib kelib, mana bu joyga kelib, bu tomondan o'rtasini bu tomonga ketamiz. Har bir aylanib kelishda ikki xil tomondan o'rtasi to'qiladi. Mana hozir bir sıra aylantirib, nakitsiz ustunchalar bilan to'qib kelaman. Sizlar ham to'qib olinglar. Mana aylantirib to'qib keldim. Tamanada boshlagan joyimizga nakitsiz birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, havodan bitta zanjir olib, endi ana bu o'rtasini to'qiyman. O'rtasini to'qish uchun ana bu tomoniga aylantirib olaman. Osonroq to'qilishligi uchun. Nakitsiz ustunchalar bilan to'qib ketamiz. Bu tomoni ham nakitsiz bo'lgandan keyin o'rtasi ham nakitsiz ustunchalar bo'ladi. Mana shu holatda bitta nakitli ustunchalarni ustiga bittadan nakitsiz ustuncha to'qib mana bu joygacha to'qib kelib olamiz. Mana oxiriga kelib oldim. Endi aylantirib olib joyga nakitsiz ustuncha to'qib, endi ana bu chap tomonidan yana nakitsiz ustunchalarimizni ustiga yana nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana shu holatda o'n qatar nakitsiz ustuncha aylantirib kelamiz. O'n qatar oxirigacha o'n qatar to'qiladi. Hozir bu olti qatar nakitsiz ustuncha to'qigandan keyin o'rtasini to'qmasdan to'xtatib qo'yamiz. Hozir mana man ikki qator to'qidim, to'qiyapman, ikkinchi qator ketyapti.
ikkinchi qatorda ham o'rtasi bilan to'qiymiz, uchinchini, to'rtinchini, beshinchini, oltinchini ham o'rtasi bilan to'qib, keyingi to'qiladigan to'rtta qatorini o'rtasini to'qimasdan o'zini aylantirib olamiz. Hozir olti qator to'qib kelib olinglar. Keyin davom ettiramiz. Mana olti qator to'qib oldim. İçini ham altı qatar toqib aldik. Endi ortasını toqimasdan faqat 4 qatar aylantirib ortasını toqimay aylantirib 4 qatar yana toqib olamiz. Mana ketsiz ustunchalar bilan. Ortasiga burilmaymiz. Har birta mana ketsiz ustunchalar ustiga bittadan toqib yana 4 qatar to'qib olamiz. Mana bu joyda endi nakitsiz ustunchalarimiz 10 qatar bo'ladi. 10 qatar to'qiyman degan edim. 10 qatar emas, 8 qatar to'qib oldim. 2 qatar o'rtasini to'qimasdan tepasiga to'qildim. Qarasam, juda ana bu eni 50 bo'lib ketar ekan. Shuning uchun shu 8 qatarda to'xtatib, endi mana bu ikkala yon tomoniga mana bunday borib kelib yana 4 qatar 1 qatar 2 qatar 4 qatar to'qib olamiz. İpimizni qirqib olib endi mana shu o'rtadan bu tomoniga 15 ta sanab olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Ana bu joydan kurchugimizni o'tkazib olamiz. Mana shu 15-sidan o'tkazib olib, havodan bitta zanjir olib, nakitsiz ustunchalar bilan to'qiymiz. Bu tomonigacha 15 ta, bu tomonigacha yana 15 ta to'qib kelaman. 2 ta bo'ldi mana. 3 ta 30 ta to'qib boramiz. 4 ta 5 ta mana ipimizni uchini orqa tomonga yashirib ketamiz. 6 ta 7 ta 8 ta 9 ta 10 ta mana 15 ta to'qib oldim. Yana bu tomoniga ham 15 ta to'qib olamiz nakitsiz ustunchalar bilan. Mana bu o'rtada qirib qo'ygan ipimizni uchini orasiga olib, uni ham yashirib ketamiz. 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta 7 ta 8 ta 9 ta 10 ta 11 ta 12 ta 13 ta 14 ta mana 15 ta o'lchab olamiz. Mana bu tomoni bilan bu tomoni teng bo'ldi. Endi havodan zanjir olib yana qaytib olamiz. Havodan bitta zanjir olib to'qimamizni aylantirib mana bu ostidagi zanjirga emas keyingisiga nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Bu ikkinchi qatorda endi 13 ta bo'ladi. Eng ikkala chekkasidan bittadani to'qilmay ketiladi. Mana shu holatda o'tamaniga borib olaman. Mana bu tomoniga ham kelib oldik. Ikkita qoldi, bitta ikkita qoldi. Bittasini tortib olamiz. Mana oxiridagisini ham tortib olib, ikkalasini bitta qilib to'qib olamiz. Havodan zanjir olamiz. To'qimamizni aylantirib. Eng oxiri birinchisi qolib, ikkinchisiga nakitsiz ustuncha to'qib olamiz.
Yine şu halette dokumamızı otomanı geçen herkes üstünçiler bilen doku olamız. Yani görünüş. Bana dokumamız otomanı iki valdik. Ahır deyge zincirden tortu olamız. En ahır deyge zincirden hem tortu olup cilasını bir var dokuyumuz. Havadan zincir olamız. Bana şu halette bunu yaptı. Yine otomanı toku barı. Keyin to'xtatamiz. Mana bu eng birinchida turganiga to'qimasdan, mana bu ikkinchisiga turganiga to'qib. Har bitta nakit ustunchani ustiga bittadan to'qib. Ishimizni to'xtatamiz keyin. Mana ko'rinishi mana shu holatda bo'ladi. Mana oxiriga keldik. Oxirgidan bir oldingisini tortib oldik. Mana bu oxirgisini tortib olib. Shunday qilib. Ipimizni qirqib olamiz. Mana bu tomoni. Mana shu holatda bo'ldi. Ipimizni uchini mana bu tepasiga yashirib o'tkazib qo'yamiz. Bu iplar uchi ozgina titiladi. Shuning uchun uchini zajigalka bilan yoki gugurt bilan ozgina kuydirib qo'yamiz. Mustahkam bo'lib qoladi. Endi bu tomonidan ham 15 ta sanab olib bu tomonidan ham to'qib olamiz. Mana 15 ta sanab belgilab oldim. Ipimizni o'tkazib endi nakitsi ustunchalar bilan bu tomonidan 15 ta, u tomonidan 15 ta, hammasi bo'lib 30 ta nakitsi ustunchani to'qib olamiz. Mana 15 ta to'qib oldim. Havodan zanjir olib, to'qimamizni aylantirib, birinchi turgan zanjirdan emas, ikkinchisidan to'qib boramiz. Shu holatda u tomonini ham qanday to'qigan bo'lsak, to'rt qatar to'qib olamiz. Sizlar ham to'qib olinglar. Mana qaytib-qaytib to'qiymiz. Mana bu tomonni ham to'qib oldik. Endi buni ham qirqib olamiz. Mana kashligimizni ko'rinishi mana shu holatda bo'ldi. Endi ana bu chekkalarini bundan ko'ra ochroq ip bilan nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. O'rtasidan boshlab to'qidim, chunki bu joyiga ana bu bog'ini mustahkamlab qo'yamiz. Boshlagan joyimiz bilinmasdan bilinmaydi. Mana shu tepa qismini nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Mana bu yon tomoniga keldik, ko'tarilgan joyiga. Buni ham har bitta to'qigan qatorimizga bittadan nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Tepa qismiga bitta joyga ikkita to'qib olamiz qaytarilishligi uchun. Ikkita to'qib oldim. Endi yana har bitta nakit ustunchalarimizga bittadan
Nəgilsə tutunca toxub. Əyləndirib gələmiz. Mənə, mənə şıxalət də bulu yaptım. Əyləndirib gəvalilər. Mənə bir cəylərini yəm toxub. Mən ahirəgə toxub gəldim. Birləşdirici zəncir bilən birləşdirib qoyamız. İpimizin üçünü qırq bələmiz. İpimizin üçünü arqada məngə büt gəzib. Gəm müstəhkəmləb. Üçünü indi az gənə güldürüb qoyamız. Ahləsələrin zəc gəlkə bilən, ahləsələrin nədə gülgüt bilən. Müstəhkəm buldu. Şıxalətdə buldu. İndi anamındək bağını yasavaləmiz, toquvaləmiz. Bunun üçün qolumuz gə. Şiləbdirib. Bəddə, ikdə, üçdə. Hazır çiçə kiçikiraq buldu. Çiçə uzaraq qıləmiz əkən. Demək, mənə bu cəyimiz gə qıvalışımız ən mümkün. Tam. Yəki, bərmağımızı açıb durub qısəkən bələdi mənə. Tam. İkidən. Mənə üçdə qılıb. Mənə bu cəydi məhkəm üşəb. Bu cəydən Kürçögümüz ötkəzib, ipimizini tortu alıb, müstəhkəmləb, toqu aləmiz. İndi əyləndirib, nəqiçsiz üstünçələr bilən toqub çıxayımız. İçini toldırıb toqiyimiz. Qəncə köp toqsaq, şüncə çıraylı çıxayır. Qəyətincə qəttiq toqsələrin şüncə çıraylı çıxədi bu bağımız. Şıxalətdə toqu aləmiz. Xoxləsək, mənə bu əddəlikə bilən toqu yanımızdan toqub durub üstüqə, mənə bu kirpüştüdən toqu aləmiz. Xoxləsək, təqin mənə bu cəyədə kirpüştü qılıb, üstünü bu cigər rəylə toqışımız mümkün. Bu sələrdə xoxşlərində bağlıq, buna nəşi cigər rəylə əyləndirib, doldurub toqu aləmən. Sizlər həm toqu aləyilər. Xarıqa gəldim. Bunu birləşdirici zəncir bilən. Birləşdir aləmiz. İpimizini qırq aləmiz. İndi bir qatar püşt ipimiz bilən
Nakitsiz uskunchalar bilan to'qib olamiz. Kurchugimizni o'tkazib, pusht ipimizni tortib olib, iplarni uchini orqa tomonga yashirib, nakitsiz uskunchalar bilan aylantirib, chekkasiga chiroyli ko'rinish berib olamiz. Har bitta nakitsiz ustunchalarga bittadan nakitsiz ustunchalarni to'qib olamiz. Har bitta nakitsiz ustunchalarga bittadan nakitsiz ustuncha to'qib, pusht ipimizdan aylantirib to'qib kelamiz. Sizlar ham aylantirib to'qib kelinglar. Mana shu holatda bo'ladi. To'qib oldik. Oxirini birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. İpimizni qirqib olib, iplarini endi uchlarini kuydirib qo'yamiz. Endi buni mana bu joyiga chiroyli qilib o'rnashtirib olamiz. Mana bu yerdini bu tomonigacha kengroq qilib, bu tomonini torroq qilib, mana bu boshlagan joyimizga, mana shu o'rtasiga buni mustahkamlab qo'yamiz. O'rtasini topib olasizlar, sanab olasizlar bu tomonini ham mana shu joyiga mustahkamlab olamiz. Mana shunday qilib tikib mustahkamlab olamiz. Tikib orqa tomonidan